Bugun sizlarni o'zim bilan kechagi tug'ilgan kunimga olib ketaman. Tayyormisizlar? Kun bo'yi ishlab, charchab, uxlab, uxlab Marhabo restoraniga yetib oldik. Bizani borishimizga stollar allaqachon tayyor qilib bo'lishgan ekan. Marhabo restoranida kambag'al yaxshi bolalar. Kambag'al qizlar ham bor. Kambag'al yaxshi bolalarni boy qizlari deydimi? Bu safar tug'ilgan kunimni oldingidaqa katta qilmaslikka qaror qildim. Oila a'zolarim, yaqinlarim, opa singlim va dugonam bilan birga o'tkazdim. Va to'g'risini aytganda, Marhabo restoranida o'tkazilgan tug'ilgan kunim menimcha eng zo'ri bo'ldi. Stolda umuman bo'sh joy qolmadi. Va sizlarga yana bitta sirimni ochaman. Men oldin точно to'yda ishlaganman. Stol ustidagi qulupnay shirinligidan birinchi o'zim yedim, keyin обязательно Kamronjonga ham ulashdim. Keyin Aziz, как всегда, интриганка lik qilib, birinchi "Uzr, sog'a olmadim" deb, keyin "Mana" deb sovg'a chiqazib beryapti. Keyin Kamron ham "Qani, man ushlab yurishimga удобный mikan?" deb tekshirib ko'rdi. Keyin qarasa, Mubina ham Azizdan o'rganib olib, "Sizga sovg'a" deb o'ziga o'yinchoqli uzuk beryotgandi. Keyin yo hazillashdi, "Mana sizga подарка" dedi-da, chiroyli bo'yinga taqadigan taroz sovg'a qildi. O'ylab qarasam, o'zi kecha hamma menga intriga qilibdi. Umid opa, "Man bormayman, ishim chiqib qoldi" deb, shunaqa katta gullarni ko'tarib kelsalar bo'ladi. Shunaqa qattiq ushlab olib tabrikladilar. O'zi ham eng прикольный bo'lgan vaqt, qo'shni stol ham xuddi mandagi tort olib, xuddi bizadagi tabriklashganda hammamiz hayronmiz. "Ye, bizani tort emasmi bu?" deb. Keyin hazillashibdi, o'zimni tortim bilan kelib, shunaqa tabriklashdi mani. Man, как всегда, Kamronni chaqirib, birga puflab, shamlarni o'chirdik. Keyin birga shunaqa shirin shirin rasmlarga tushdik. Bu yoqda man Umid opam bilan lululala qilib gaplashib o'tiribmiz. Bu yoqda bo'lsa oyijonim bilan Kamron, bilmayman nimani bunaqa серьезно gaplashyapti. Bunaqa iliq, fayzli, barakali tug'ilgan kunni qilib berishgani uchun Marhabo restoraniga katta rahmat.